Shunchaki TikTok videolarini ko'rish orqali pul ishlashni xohlaysizmi do'stlar? Unda albatta ushbu videoni oxirigacha ko'rishingiz kerak bo'ladi, chunki sizlarga ajoyib bitta yangi dasturni telefoningizga, oddiygina Android telefoningizga o'rnatib pul ishlasa bo'ladigan bitta ajoyib dasturni ko'rsatib o'taman va ham qiziqarli videolarni ko'rishdan zavq olishingiz mumkin bo'ladi va albatta o'zingiz uchun pullar ham ishlashingiz mumkin bo'ladi. Xullas, videoni diqqat bilan oxirigacha ko'ring. Hammaga salom do'stlar. Sizlar yana Misturzbek kanal tomosha qilyapsizlar va bugun sizlar bilan aytib o'tganimdek telefonda pul ishlash haqida gaplashamiz va agar siz yangi kuzatuvchi bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'ying va videoni diqqat bilan oxirigacha ko'rishingizni tavsiya etaman va boshqa foydali videolarni ham kanalga kirib ko'rib chiqishingizni tavsiya etaman. Agarda siz eski oldindan kuzatuvchi bo'ladigan bo'lsangiz albatta qulayroq o'rnashib oling va videoga avans sifatida like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin, chunki bilasiz eng foydali videolar ushbu kanalda chiqib turadi. Xullas, biz boshladik. Ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan dasturim yangi dastur Chili deb nomlanadi. Bu dastur ham oddiygina o'sha TikTokga o'xshaydigan dastur, oddiy o'sha qisqa videolarni ko'rish orqali pullar ishlashimiz mumkin bo'ladi va albatta ham TikTok ko'rib o'sha vaqt o'tkazgandek bo'lamiz, ya'ni qiziqarli videolarni ko'rib o'tirishimiz mumkin bo'ladi. Bu orada pul ham ishlashimiz mumkin. Xullas, nima qilamiz? Dasturni yuklab olamiz. Opsionida ssilkalar bo'ladi va Telegramdagi Easy Money Show 777 kanalda ham qoldiraman albatta va to'lovlarni ham aynan ushbu kanalga tashlab boraman. Kirib obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman. Xullas, kirganimizdan so'ng bu yerda profil bo'limiga o'tamiz. Bizni ro'yxatdan o'tishni aytadi va 4 xil usulda o'tish mumkin ekan. Google orqali, VKontakt orqali, albatta VKontakt orqali tavsiya etmayman. Oddiygina o'sha pochtamizga yozish orqali yoki telefon raqam orqali. Men hozir oddiygina qilib Google pochtam orqali ro'yxatga o'tib qo'yishim mumkin bo'ladi. Video ko'raverib qorningiz ochgan bo'lsa, men sizlarga joyingizdan qimirlamagan holda shunchaki telefoningiz yordamida Yandex Yeda dasturi orqali qanday qilib milliy taom, fast food yoki bo'lmasa ichimliklarni tez va arzon zakaz qilishni ko'rsatib o'taman. Buning uchun Play Market'ga kiramiz va u yerda Yandex Yeda deb izlashimiz kerak bo'ladi va o'sha dasturni yuklab olamiz va unga kirishimiz kerak bo'ladi. Va bu yerda o'zimizning adresimizni kiritamiz va nima yegimiz kelayotganligini tanlashimiz kerak bo'ladi. Va bu yerda pizza free va ichimliklari bilan ekraningizda ko'rinib turgan promokod orqali 114000 so'mlik mahsul sizga 66500 so'mga tushadi. Bemalol foydalanishingiz mumkin. Dastavkasi esa tekin do'stlar. Bizni brauzerga o'tkazar ekan ko'rib turganingizdek va bu yerdan o'zimizni elektron pochtamizni tanlaymiz. Ya'ni ro'yxatda o'tmoqchi bo'lgan elektron pochtamizni va endilikda bu yerdan chilini bosamiz. Ya'ni tanlaymiz tug'ilgan kunimiz va dalini bosamiz. Xullas, ro'yxatdan o'tdik. Va nima qilishimiz mumkin bo'ladi? Xo'p, oldiniga kashulyok bo'limiga o'tamiz va bu yerdan soglashenie galchka qo'yamiz va prinetni bosamiz. Xo'p, 3 xil token bor ekan ko'rib turganingizdek, LE token, CHIL va UST tokenlar ko'rib turganingizdek va tashqi token. Bu yerda hamyon yaratishimiz kerak bo'lar ekan ko'rib turganingizdek, two factorni avtentikasiyadan o'tishimiz kerak bo'lar ekan, buni yoqamiz. Telefon raqam kiritish kerak ekan. Telefon raqamini kiritib, zvonok qabul qilish yoki SMS'ni tanlab qo'yishingiz mumkin bo'ladi. SMS keladi yoki qo'ng'iroq qilishlar mumkin. Va endilikda parol o'ylab topar ekanmiz. Xo'p, parol qanday bo'lishi kerak? Parol 8 raqamdan iborat bo'lishi kerak, sonlar yoki harflardan, ya'ni va bitta katta harf bo'lishi kerak ekan va bitta raqam va bitta mana shunga o'xshash simvollar bo'lishi kerak ekan va saqlaytni bosamiz. Xo'p, va pin kod ham qo'yishimiz mumkin bo'lar ekan, bu yerga pin kod ham o'rnatamiz. Xo'p, bu yerga parolimizni yozamiz, продолжить'ni bosamiz va endilikda pin kod qo'yishimiz kerak bo'lar ekan. Xo'p, avtentikasiyani tugatdik. Endilikda hamyon yaratishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu frazalarni hozir sizlarga ko'rsatmasdan qo'yaman. Albatta bu yerda frazalar chiqadi. O'sha 10 yoki 12 ta so'z, bularni kopirat qilib olishimiz kerak bo'ladi. Yoki qayergadir yozib qo'yamiz daftargami. Xo'p, screenshot qilishning iloji bor ekan. Men screenshot qilib qo'ydim va yozib oldim degan tugmani bosamiz. Endi ularni qaytadan yozishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, hammasini yozib bo'lgandan keyin potvrdit tugmasini bosamiz. Xo'p, ko'rib turganingizdek, tashqi hamyonlarimiz ham ochildi. Bu yerda BNB ham paydo bo'ldi va boshqa hamyonlar va mana bu joyda NFT'larimiz bizga berilgan NFT'lar ko'rsatilib turilar ekan va ostida yangi ishmasam pul kiritmoqchi bo'lgan odamlar uchun hamyon ham, ya'ni adres ham mavjud. Xo'p, ko'rib turganingizdek, bu yerda Chili NFT'lar berishini aytyapti. Открыть tugmasini bossak, bizga o'sha NFT ochkolar berar ekan. Panyatdan bossamiz va открыть tugmasini bosib ko'ramiz. Xo'p, nimadir berdi. Buni открыть ni bosamiz. Da. Xo'p, bizga mana shu ko'rinishdagi NFT'ni berdi, ya'ni ko'zoynak, ya'ni shunaqa 0-chi darajada va 100 ochko ekan. Xo'p, bizga hozir tanishtiryapti nima ekanligini. Xo'p, bu yerda aytyapti, ko'rib turganingizdek, 100 dan 100 deb qo'yibdi, ya'ni bu zaryadkasi mana shu 100 dan tushib qoladigan bo'lsa, bizni pul ishlash darajamiz ham kamayar ekan va bularni vastanovit qilishimiz mumkin bo'lar ekan, o'sha Li degan tokenlar orqali. O'qib ko'ramiz keyingilarini.
Xo'p, mana bu yerdagi endurance 0 ga tushadigan bo'lsa, ochkilar, ya'ni ko'z oynagi sinar ekan va uni yana qaytadan sotib olishimiz kerak bo'lar ekan. Shuning uchun har doim o'sha 0 ga tushmasdan oldin ta'mirlab turishimiz kerak bo'lar ekan. Oldin esingizda bo'lsa, Stepan dastur orqali ko'rsatib o'tgan edim, o'sha krossovkalarni yurganingizdan so'ng krossovkalarni ta'mirlab turishingiz kerak bo'lardi. U sizga ko'proq daromad olib kelishligi uchun va bu o'yin ham xuddi shu sistema bo'yicha ishlar ekan, yanglishmasam. Xo'p, bu yerda NFT ochki yaratishlik haqida aytyapti xullas. Xo'p, bu yerda ham o'sha darajamizni oshirishimiz mumkin bo'ladi. Boya aytib o'tganimdek, pul kiritish orqali yanglishmasam, chill yoki li tokenlarni sotib olib, keyin o'sha pullarga darajamizni oshirishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, bu yerda 001 li tokeniga biz keyingi darajaga o'tishimiz mumkin bo'lar ekan. Xo'p, bu yerda modul ko'rib turganingizdek, bu darajasi bizni, ya'ni mana bu NFT'mizni qay darajada sifatli ekanligi, memory 1.5, frame 1, xullas Raider 2 deb qo'yibdi. Bular qanday qilib endi pul ishlashimiz mumkin? Xo'p, bundan chiqamiz. Va bu yerda yozib qo'yibdi, ko'rib turganingizdek, 1 attention, ya'ni 1 attention token ishmasam bu va 5 daqiqalik prosmotrga teng bo'lar ekan va yarim soat ko'rishlik orqali biz yana qandaydir box olishimiz mumkin bo'lar ekan, ya'ni qutu olishimiz mumkin va o'sha qutu ichidan yana hozirgi o'xshagan NFTlar chiqishi mumkin bo'ladi va NFTlar bizni yanada ko'proq ishlashimizga yordam berar ekan, ya'ni shansimiz 100 emas, 100 dan ham ko'proq bo'lishi mumkin va kattaroq summalar to'lanishligi mumkin bo'lar ekan. Agarda qo'shimcha yana tezroq va ko'proq ishlashni xohlagan odam bu yerda yozib qo'yibdi, sotib olishi mumkin NFT'larini deb yozilgan. Bu yerda ko'rib turganingizdek, ishlangan tokenlarimiz ko'rsatilar ekan mana bu joyda. Panyatnani bosamiz. Xullas, bitta NFT'miz bor. Ko'rib turganingizdek, NFT ochki gemlar instruksiya bo'lar ekan. Xullas, qaytamiz lentaga o'tamiz va hozir ko'ramiz nima qilish kerak. Xo'p, xullas, hozir 5 daqiqa kutdim, lekin 5 daqiqa emas, yarim soat ko'rish kerak bo'lar ekan. Birinchi pullarni ishlash uchun bu yerda yozib qo'yib, ko'rib turganingizdek, для стартовых очков 1 attention yarim soatga teng deb, ya'ni birinchi marta kirganligimiz uchun biz yarim soat ko'rishimiz kerak bo'lar ekan. Albatta yarim soat kutib o'tirishni xohlamayman. Keyinchalik videosini ekraningizga qo'yishim mumkin. Pullar mana bu tokenlar ishlanganligini albatta. Hozir esa boshqa bo'limlarni ko'rib chiqamiz. Masalan, Sazdat bo'lim bor ekan. Bu yerda videoni bosib turib videoga olishimiz mumkin bo'lar ekan. Xuddi TikTok yoki Instagramdagidek yoki galereyani bosib o'zingizning videolaringizdan bittasini yuklashingiz mumkin bo'lar ekan va hozir mana tekshirib chiqib yuklandi. Saqlay tugmasini bosamiz va opsiyani yozishimiz mumkin bo'ladi va publikovat tugmasini bosamiz. Xo'p, ko'rib turganingizdek, bizning videomiz yuklandi va oldinlari ko'rsatib o'tgan ZigTalk degan dasturimga o'xshab, bu yerda ham yanglishmasam inshaalloh bizga like bosganliklari uchun va podelitsa va albatta kommentariya yozganliklari uchun ham qanchadir tokenlar qo'shilishi mumkin albatta. Hozircha 100% aniq emas, lekin qo'shilishi aniq, chunki bekordan bekorga video yuklashni joylashtirib qo'yishmaydi. Xullas, ya'ni ham mana shunga o'xshagan qiziqarli videolarni ko'rish orqali pul ishlashimiz mumkin bo'ladi yoki videolar yuklaganimiz uchun ham pullar ishlashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni NFTlar ishlaymiz, NFTlar orqali biz pullar beriladi. Mana shunga o'xshagan har xil tokenlar beriladi. Va bu yerda bor ekan, ko'rib turganingizdek, ishlangan tokenlarni, masalan, qaysi bir tokenni ishlagan bo'lsak, bu yerda USDT bo'ladimi, CHILMI, LIFEMI, qaysi bo'lsa ham, bu yerda ustiga bosamiz, pervodni bosamiz, ya'ni pul chiqarishni ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu yerda ichki kashelokdan, ya'ni ichki hamyondan bu yerda tashqi hamyonga o'tkazishimiz mumkin bo'lar ekan. Komissiya deyarli 2% olar ekan albatta. Bu yerda YouTube'da ham xuddi shu pervodni bosamiz va tashqi hamyonga o'tadi. Xullas, va mana bu joydan venishni bosamiz va qaysi tokenni o'tkazgan bo'ladigan bo'lsak, ichkidan tashqariga qaysini o'tkazgan bo'lsak, o'shani ustiga bosamiz, masalan, chillni va bu yerdan vividni bosib, o'sha chill adresini bu yerga yozib, qancha chiqarmoqchi ekanligimizni yozib turib, BP20 set orqali o'tar ekan, o'shani yozib turib, bu yerdan chiqarib olishimiz mumkin bo'lar ekan yoki USDT ham xuddi shu tartibda chiqarib olishimiz mumkin. Coin Market Cap'ga kirdik, ko'rib turganingizdek, bir chill tokenimiz 978 rublni tashkil etar ekan, ya'ni bu degani 12 dollar atrofida bo'lar ekan. Bu yomon emas, juda ham ajoyib desak ham bo'ladi va bu yerda mana yozib qo'yibdi BP20 set orqali. Bu ham juda yaxshi albatta, chunki komissiyalari kamroq bo'ladi. Boshqa ma'lumotlar bilan tanishib chiqishimiz mumkin. Bu yerda masalan, kapitalizatsiyasi 118 milliard rublni tashkil etar ekan, dollarga hisoblab ko'rishimiz mumkin. Va yana biroz pastroq o'tishamiz va qaysi birjalarda targ'ibot qilinayotganligini bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Coinsbit, Bitmart, LB, Elbank va Maxi
va albatta hammaga tanish bo'lgan birinchi o'rinda o'sha pancake swap orqali yuzitilarni almashtirib olishimiz mumkin bo'lar ekan. Narxini ko'rib turibsiz, eng qimmat narx o'sha pancake swapda. Ayok Bitmart ekan. Xo'p, bularni obyomlarini ko'rishimiz mumkin va indikator doveriya hammasida yuqori yozilgan. Liquidnesslarni ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi bu yerda va eng yuqorisi o'sha Mix va Elbank ekan. Xullas, ya'ni chill tokenlarni ham chiqarishni imkoni bor, faqatgina UZT emas, o'sha chill token ishlaydigan bo'lsangiz, ularni ham chiqarish imkoni bor. Bir tokeningiz 12 deyarli dollarga teng bo'lar ekan. Xullas, menimcha bo'ldi. Saytni, ya'ni dasturni boshqa ko'rsatib o'tadigan joy yo'q albatta. U juda ham oson, o'zingiz kirib ham bemalol tushunib olishingiz mumkin bo'ladi. Pul chiqarishni ham hozir ko'rsatib o'tdim. Hammasi menimcha tushunarli bo'ldi. Albatta, videoga like bosib qo'yishga arzisa kerak albatta va bemalol video ko'rish orqali pullar ham ishlashingiz mumkin. Aytib o'tganimdek, boshqa foydali videolarni ko'rish uchun Mr.Uzbek kanaliga kirishingiz kerak bo'ladi va albatta silklar ham videoni ostida opsiyonada bo'ladi. Aytib o'tganimdek, to'lovlarni Easy Money shu 777 Telegram kanaliga tashlab qo'yaman. Bu yerga ham kirib obuna bo'lib qo'ying. Xullas, hamma yomat, salomat bo'ling.